Qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi vazirligi va O'zsanoat qurilish materiallari uyushmasi hamkorligida gazobeton bloklari ishlab chiqaruvchi kompaniyaga press-tur uyushtirildi. Hozir shu haqda. Mamlakatimizda 14 ta avtoklav usulda gazobeton bloklari ishlab chiqaruvchi korxona mavjud bo'lib, ularning yillik quvvati 3.4 million metr kubni tashkil etadi. 2022-2026 yillarda gazobeton ishlab chiqarish bo'yicha 1.2 trillion so'mlik 6 ta investitsiya loyihalari amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Yangi sanoat korxonalari Sirdaryo, Navoiy, Xorazm, Andijon viloyatlarida foydalanishga topshiriladi. Hozirgi kunda ushbu yo'nalishdagi eng yirik korxona Toshkent viloyati Xongaron shahrida joylashgan bo'lib, bu yerda yiliga 500 ming metr kub mahsulot ishlab chiqariladi. Korxonada Germaniyaning so'nggi rusumdagi energiya tejamkor uskunalari o'rnatilgan. Asosiy afzalliklardan biri juda ham baland energiya tejamkorlikka ega bir mahsulot bu. Qurilish vazirligi bilan va Turin universiteti bilan hamkorlikda zilzila bardoshlikka nisbatan bo'lgan testni ko'rsatish uchun xalqaro standartlarga javob beradigan bir uskuna qurildi. Va u uskunada zilzila bardoshlikka mustahkamligini testi qilindi. 9.5 ball testida gazoblokimiz o'zini juda ham yaxshi ko'rsatdi. Ma'lumot uchun gazobeton g'ovak betonning bir turi bo'lib, zamonaviy qurilish materiali hisoblanadi. Ishlab chiqarish jarayonida tabiiy gazni 8 marta kam sarflashi, energiya tejamkorligi va eng asosiysi, unumdor tuproqning ishlatilmasligi bilan pishiq g'ishtdan ajralib turadi. 1 metr kub g'isht 1800, 2000 kg og'irlikka ega bo'lsa, shu hajmdagi gazobetonning og'irligi atigi 500-700 kg ni tashkil etadi.